Lekin havo aynimasdan video qilib olaylik. Oldi sideniya bo'lgan, quriyapti. Orqa sideniyalari. Потолок более-менее chiqdi. Mashinaga yuk ortishgan ekan. Mana buni olib kelib berishmadi. Menimcha o'zligiga qo'yishadi. Mana nikkelni qo'ydirishgan ekan. Bir vaqtlar yorilib yotibdi. Tarpetkalar chiroyli chiqqan. Yuk ortishgan. Mana bundan bilsa bo'ladi. Nariyog'i ham xuddi shunaqa. Tak gilamlari yuvildi, pollari yuvib tushirildi. Narsa to'kilgan ekan ikkala orqa tomoniga. Hali sideniyalar ham bagaj bo'lmeni заводской qilib berdi. Qo'ldan kelgancha. Короче, hech baloq kraska qilinmadi. Shu oddiy kimchiska bo'ldi. Mana bunda yuvilgan ikkalovi ham. Shu qorayib yotuvdi. Sideniya qurilmabdi hali ham. Ertalab kechon qurib bo'ladi. Bu yerga ham nikkel qilgan. Mana endi Любой Nexia. Alaykum assalom. Любой Nexia uchlarda mashinasi butalab ketadi. Mana shu asab buzdazini. Hali yangisini qo'yib olishadi. Просто vaqtida kimchiska mana pilisos qilinmagan vaqtida bejiy salon juda ham akkuratni olib yurish kerak. Oldi sideniya chexol ko'proq yurib qo'ygan, ili chexollari bo'lgan, mana bu qovurg'a joyi qop-qora bo'lib qolgan, kraskasi o'tib ketgan. Ikkala tomoni shunaqa bo'lib chiqdi. Rasali yuvildi u. Qo'ldan kelgancha. Alaykum assalom. Xizmatda bo'lsa bemalol aloqadamiz. Mana mashina almashtirish kerak. Nikkel bo'lmaydigan narsalar lekin bo'qib qo'ygan bu nikkellar polностью. Parokda ham nikkellar bor etgancha. Ish kerak ularni ham. Charchamayman.